380 ko'rsa qo'qadigan akalar. Necha chiqdi? 425. 425. Mana 380 bo'ladi. Lekin mashina olganimizda mana 425 turib beryapti mana. Orqa tomoni urmasligi mumkin, lekin sedlosi tagiga nima qo'yilgani uchun uradi oldi mana 425. O'zi asli 420 bo'lishi kerak. 5 sm mana shu narushение. Mana shu yerda tegadi tunnellarga kirganda. Narigi tomoniga biznikidan. joylari bor, shuni o'rgandim. Ha, ko'pincha o'ng tomoni shunday ekan hozir. Hozir. Mana 420 ga tekkan joylari bor mana salpar. Endi tepasi o'zi tegish kerak, mana maylar mana shilinganda polni mana. Bu ani tunnelga kirganda o'ng tomon past bo'ladi-ku. Ha, o'ng tomon zarur chiqdi-da. Berganda yo'lida. Endi ham taq etib tegdi-yu. Shunaqa ekanda hozir sidlon tagida nimasi bor-da bu? Flankasi bor ham. Ko'tarilganda mana sidlo. Sidlo ko'tarilgan evaziga boltni yo pastga olib tushish kerakmi deb bilmayman. Xullas. Bu short yo'znadi. O'shanga ham uklon qilingan bilmayman. Yo'q, mana nima bor-ku? Sedlo. Ha. Выдвижной. Salonda knopkasi bor. Persepmasini tortib turib, tormozni tortib turib, oldiga yurish. Ha, to'g'ri. Ha. Endi mana bu yoqqa kelinglar. Ularnikasi turibdi. Ha, to'g'ri. O'shani bita ochganda uni ani teshiklaridan chiqaradi. To'g'ri. Nimani, mana uni nagruzkani bo'lish uchun Olasan, men oldiga bitta длинный rama qilib turib, sedloy markasi surib olaman. To'g'ri. Avvag'i ham bor. Просто buni persep emas, xuddi shu oltiga ikkisida tentovkada bo'lsa, orqaga jildirib olaverasiz. Ha. Sababi nagruzka tushmaydi. Endi biz o'zi softlarimiz 21 tonna bo'lganini hisobiga biz bunaqa qilamiz. To'g'ri, softara. Xullas nyuanslari bor ekanda. Space texnikaga kiradi endi bu ham. Tashqaridan qaraganda standart mashinaga o'xshab turaveradi-yu, lekin o'z holida nimada? Space texnikada. O'z holida. Oddiy misol o'zi hozir blokirovka qilgan mostingiz, orqadagi 3-mos qolganlar. Ha, hozir. Ha, mana bu balon ajrashganda mana uni. Mana bitta bosib qo'ysa, balon buriladi. Ana havo bilan u aqa-baqa burilib yuraveradi. Mana bitta tom ko'taradiganlari bor.